Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Yana biz Ustalar Dunyosi kanali o'zimizda qilgan ishlarni sizlarga ko'rsatyapmiz. Xira olinyapti turgan bo'lsa, ayb bizda emas, ayb telefonimizda. Qadrdonlar, mana shu yongan uyimiz suvog'i bo'ldi. Endi steshga kuyyapmiz. Steshkani mana urvenda otib olganmiz. Mana podjilka qadrdonlar. Mana jilkasi. Mana surib kelyapmiz. Ba'zi bir ko'rmaganlar shuni ham unaqa ekanda, bunaqa ekanda, endi uni ulangan joylari to'xtab qolingan joylari ular. Ikki kishimiz to'g'ri tushunasizlar qadrdonlar. Orqa-marqa kelgan yo'q rastorimiz. Narx navosiga kelsak 35 ming so'mdan qilyapmiz. Bu narx kimgadir past deyishi mumkin, kimdir baland deyishi mumkin, lekin bu narxni o'zimiz chiqardik bu yerda, to'g'risi. Uyda egasining sharoitidan kelib chiqib, mana zasipkasi birinchi o'yildi, ustiga qaytadan zasipka tashaldi. Shu bitishi 35 ming so'mdan bo'lyapti. Mana ustakamiz kelyapti. Ustalar Farg'ona viloyati Rishton tumani va Bog'dod tumanidan. O'zi ikki kishimiz ikkita joydanmiz. Qadrdonlar, oxirigacha ko'rgan bo'lsalaring, agar like bosib, kommentariyada bittadan izoh qoldiringlar qadrdonlar, ko'pchilikka yetib borsin. Shu kanalimiz rivojlansin, ishimiz xichbala emas, kanalimiz rivojlansin.